bir sahroyi ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan qozondagi taomin tepib qochib ketar ekan meshidagi suvini sepib qochib ketar ekan qarg'ar ekan onasi qilolmasdan epini qirqib qochganida kir yoyadigan ipini <imitation> hoy hoy ipimni qirqmagil qalbingga ilm to'lgur hoy meshimni teshmagil kabaga imom bo'lgur hayvon dumun kesmagil beozor bo'l to'g'ri yur g'arib yo'lin to'zmagin kabaga imom bo'lgur demas ekan juvon mark haromi maraz o'lgur bitta ekan qarg'ishi kabaga imom bo'lgur niyat ketdi vaqt ketdi misli yil yo shabada shu ayolning shu o'g'li imon bo'ldi kabaga ne ne shohu sultonlar orqasidan turib g'oz unga iqtido qilib o'qir edilar namoz bolangizni so'kmangiz duo qiling bolani it eshak deb so'kishga hayo qiling bolani rasululloh dedilar yuzlaridan yog'ib nur bolalar bu jannatning gulu rayxonlaridir. to'g'ri ba'zi gulu rayxonlar ham kuydirar sho'xligi ortib ketsa joningizdan to'ydirar bobom derdi bolani so'kish asli emas eb jahlingiz chiqsa ayting nodon yoki xumpar deb boy bo'lgur ko'paygur deng aslo demang o'l la'nat shuni bilib qo'yingki so'kinish ham bir san'at ixlos bilan qilingan har niyating ushalar har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar it desangiz it bo'lib o'zingizni qopadi eshakdan eshak eşşek, har kim o'z tilidan topadi farzandingiz bilan el faxrlanib yashasin it eshak fe'llaridan parvardigor asrasin olim shoir hunarmand polvon bo'lsin bolalar yurtga kerakli halol inson bo'lsin bolalar bolangizni so'ksangiz poshsho bo'lgur deb so'king olim bo'lgur xizrga oshno bo'lgur deb so'king tildan chiqqan har so'zda ma'rifat ziyo bo'lsin hatto so'kishingiz ham yaxshi bir duo bo'lsin